Yo'q, yo'q, yo'q. Ha. O, o, a. O. Yes. A. O. Yes. Uy. Yes. A. Ha. A. Oh. Iltimos, hoziroq obuna bo'ling. Qanaqa oyoq kiyim mana shunaqa o'tkir mixlardan oyog'imizni saqla oladi? Rezinkali etik. Oyog'imda mixni uchini sezolman. Endi esa krokslar. Hozircha hammasi joyida. Va endi navbat тапочка larga. Agarda siz oyog'imdagi тапочка mana shu mixlarga chidomaydi deb o'ylasangiz, layk bosib qo'ying. Oh! Oyog'imga kirib ketdi. Demak, layk bosib qo'yishingiz kerak. 3, 2, 1 ketdi. Oh, demak oyog'im shunaqa teshilib ketar ekan. Men tirik qolishim uchun obuna bo'ling. Bu videoda biz bayroqlarni topib ko'ramiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Ana endi hozir qaysi solaman. Давайте, endi mani navbatim. Braziliya. Endi esa man. Так. Так, так, так. Voy, блин. Xo'sh, ana endi bo'lmasam yana mani navbatim, o'ylashim bo'yicha topa olaman. Va Yaponiya. Hozir ikkinchi marta topaman. Va endi ketdi. Manam topay bitta. Va ana endi yana man. Ну, Koreya. Так, давай. Topaman bunisini. E, Ukraina. Endi topaman mana. Qani, qani? E, Bechora jarohatlandi. Bu Pikachu tirilish uchun layk bosing. Xohlagan soningizni ayting. Xohlagan sonim 7. Ana endi metrdan ровно 7 ni ochsangiz, bizdan 100 ming so'm to'lasiz. Okey. Bo'ldi, qaramagan holda oching. Bo'ldimi, stopmi? Stop. O'z endi o'z ko'rsangiz bo'ladi ochganingizni. Voy. Lekin juda yaqin keldingiz. Xohlagan soningizni ayting. To'g'ri. To'rtda to'xtatishingiz kerak. Shu to'g'rimi sizningcha? Ha. Yo'q. Xohlagan soningizni ayting. 4. Qani, ana endi shu metrdan qaramagan holda to'rt raqamni chiqarsangiz, bizdan 100 ming to'lasiz. Ну, хорошо. Давайте. Shu 4 santimetr deb o'ylaysizmi? Да. Yo'q, bu 7 santimetr. Xohlagan soningizni ayting. 21. Ровно 21 ochishingiz kerak. Biz stop deysiz. Bo'ldi, stop. Va siz ровно 11 ochdingiz. 11. Xohlagan soningizni ayting. 7. Ana endi mana shu metrdan ровно 7 ni chiqarsangiz, 100 ming so'm to'lasiz. Ровно 7. Ha. 7 santimetrmi sizningcha shu? Mana. Shu yerda stop. Ha. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ровно 7 ni chiqardingiz. Va siz bizdan 100 ming so'm oldingiz. Layk bos. Xo'sh, qani ketdik bo'lmasam, mana, mana, mana shashliklar tayyor. Baf, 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 baf. Всё. Всё, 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 всё. Agar hozir bittada tushirsam, layk bosasiz. Baf. Qani layk, мужик. Buf. Oy, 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 manimcha yutdim u. Xo'sh, давай, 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 давай. Давай, давай. Iye. Iye. Va mana bugundan boshlab Omonxon snayper deb chaqiradi. Va ana navbat mana shu bodringga hammani videosida ko'raman, cho'ta qilish qiyin deyishadi. Bodringni qilish qiyin emas. Qaramasdan turib, shu, qilib qo'ydimmi? Vau. Suv Marceloga kerak, bu mana kerak, qaycha Ronaldoga kerak, mana bu Messiga kerak. Ye! Lekin Jahon chempionati kubogi bitta odamda.